Rasululloh aytadilar, kim roza tutsa-yu, yolg'on so'zni va mana shu yolg'on so'ziga bo'lgan amalni tark qilmasa, bu odamni ovqati va sharobini chekkaga surib qo'yishligini Allohga keragi yo'q. Roza deyilmayapti, e'tibor bering. Savmahu, uning rozasini Allohga keragi yo'q demayapti. Yemay ichmay qo'yganiga Alloh taoloning ehtiyoji yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo ushbu sayyidul ayyom hajjul masakin kunini barchamizga barakotli qilgan bo'lsin. Islomda farzand tarbiyasi deb nomlanadigan darsimizni bugun 6-si. Tarbiya bu musulmon